Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Real'dan kutilmagan qaror qaymoqlanliklar Bundesliga'dan hujumchi xarid qilmoqchi. Jarohat bilan bog'liq vaziyat Real'ning qishki transferlari onasida tarkibini kuchaytirish haqida o'ylashga majbur qilmoqda. Madrid klubi kutilmagan qadam tashlab Timo Werner bilan shartnoma imzolashi mumkin. Ispaniyaning sport nashri xabariga ko'ra qaymoqlanliklar bu variantni ko'rib chiqmoqda. Timo Werner 2022-yilning yozida Chelsea'dagi muvaffaqiyatsizlikdan so'ng Leipzig'ga qaytdi. Hozir hujumchi o'zining eng zo'r mavsumini o'tkazmayapti va natijada o'yin vaqti ham kam bo'lmoqda. 2023-2024 mavsumda Werner 13 ta o'yin o'tkazib, 2 ta gol urdi va 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Transfer market Timo Wernerni 20 million yevroga baholamoqda. Ronaldo Osiyoda o'ynab ham Yevropani titratishga qodir. Cristiano Ronaldo yanvar oyida Al-Nassr bilan shartnoma imzolash orqali Yevropaning mashhur o'yinchilari va murabbiylariga Saudi Arabistoni tomon yo'l ochib berdi. 38 yoshda yulduz ko'hna qit'ani tark etgani bilan xalqaro maydondagi sermahsuliga pasayib qolgani yo'q. Ronaldoning yangi mavsumdagi statistikasi shundan dalolat bermoqda. Ronaldo Al-Nassr safida quyidagi ko'rsatkichlarni qayd etdi. Saudi Arabistoni chempionatida 12 ta o'yin, 13 ta gol va 7 ta assist. Osiyo Chempionlar Ligasida 3 ta o'yin, 1 ta gol va 1 ta assist. Arab Chempionlar Ligasida 6 ta o'yin, 6 ta gol. Portugaliya terma jamoasida 5 ta o'yin, 5 ta gol va 1 ta assist. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Gundogan istalgan vaqtda Barselonani tark etishi mumkin. Yarim himoyachi Ilkay Gundogan yaqin kunlarda Kataloniyaning Barselona klubini tark etishi mumkin. Tudo Fisher jurnalistlarning fikriga ko'ra futbolchi jamoadagi o'z pozitsiyasidan to'liq qoniqmayapti va shuning uchun boshqa variantlarni ko'rib chiqishga tayyor. Manbaning xabar berishicha Gundoganga Turkiya chempionatidan taklif bor. 33 yoshli germaniyalik yarim himoyachi xizmatlariga Istanbulning Galatasaray klubi qiziqish bildirmoqda. Ilkay o'tgan yozda erkin agent maqomida Barselonaga o'tgan edi. Yarim himoyachi ko'kaloniklar bilan 2 yillik mehnat shartnomasiga imzo chekdi. Uning narxi 20 million yevroga baholanmoqda. Liverpool top hujumchi olmoqchi. Italiya chempionatining o'tgan mavsumdagi eng yaxshi to'purari Viktor Osimhen Angliya Premier Ligasida ishtirok etishi mumkin. Tudo Fisher xabariga ko'ra Liverpool nigeriyalik hujumchini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Mersisaydliklar afrikalik uchun Londonning Chelsea jamoasi bilan raqobatlashish niyatida. Osimhenning Napoli bilan 2025-yilning yoziga qadar shartnoma majburiyatlari bor. Transfer market portali ekspertlari forvardning narxini 120 million yevroga baholamoqda. Asiyaning joriy mavsumida 24 yoshli nigeriyalik Napoli jamoasi tarkibida 8 ta o'yin o'tkazdi va 6 ta gol urdi. Chelsea 100 millionlik hujumchi xarididan voz kechadi. Chelsea bu futbolchi uchun ortiq kurashmoqchi emas. Xabarlarga ko'ra Brentford o'z hujumchisi Ivan Toney uchun narx belgilagan. Unga ko'ra 27 yoshli futbolchi 100 million yevrodan kamiga sotilmaydi. Shu sababli Chelsea Toney xaridiga ortiq qiziqmaydi. Pochettino katta pul evaziga qishda undan ham yaxshiroq 9-chi raqamli vakil topmoqchi. Toneyga esa Arsenal ham qiziqish bildirgan. Kanseloning Man City'ga qaytish niyati yo'q. Barselonaning 10 qanot himoyachisi Joao Kanselo Manchester City'ga qaytish niyatida emas. Portugaliyalik futbolchi joriy mavsum oxirigacha Kataloniya klubiga ijaraga berilgan. Barselona 29 yoshli futbolchini sotib olishga qiziqish bildirmoqda. O'yinchining o'zi ham qolishni istamoqda. Ammo Manchester City bilan dastlabki kelishuvga hali erishilgani yo'q. Insider Fabrizio Romano'ning so'zlariga ko'ra Blaugrana rahbariyati Kanseloning o'yinlaridan mamnun. Biroq yaqin orada transfer bo'yicha muzokaralarni boshlamaydi. Muhokamalar keyinroq boshlanadi. Joao Cancelo Xavi Hernandez jamoasida 14 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol va 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi.
Transfer market portali futbolchining narxini 50 million yevroga baholamoqda. PSG Mbappeni qo'rqityapti. PSG rahbariyati Kylian Mbappeni Realga o'tish fikridan qaytarishga urinmoqda. 24 yoshli hujumchi parijliklarning jamoada qolish taklifini qabul qilmayapti. Kylian yozda Realga o'tmoqchiligi aytilyapti. Parij klubi rahbariyati esa Madridda Mbappega oson bo'lmasligini ta'kidlamoqda. Diario As nashriga ko'ra, PSG mutasaddilari Mbappega Neymar bilan yuziga kelgan vaziyatni eslatdi. Ma'lumki, Kylian jamoada braziliyalik yulduz bilan chiqisha olmagan. Ular o'rtasidagi ziddiyat doim jurnalistlar va muxlislarning diqqat markazida turgan. Parijliklar Kylian Realga o'tsa, xuddi shu holat boshqa bir braziliyalik yulduz Vinicius Junior bilan ham takrorlanishi mumkinligini aytmoqda. Avvalroq Viniciusning o'zi ham jurnalistlar bilan suhbatda Kylian Mbappening transferni amalga oshishini yoqtirmasligini, o'zi jamoaning asosiy yulduzi sifatida top tepmoqchi ekanligini ta'kidlagandi. Rafinha uchun kurashga Tottenham ham qo'shildi. Barcelona yarim himoyasi Rafinha Tottenham qiziqishiga sabab bo'lmoqda. Shporlar futbolchini yanvar oyida o'z safiga qo'shib olmoqchi. Lamine Yamal o'zini yaxshi ko'rsatdi va sekin-asta asosiy tarkibga da'vogar bo'lib oldi. Endi Kataloniyaliklar braziliyalikni sotib yuborishlari mumkin. Bunga klubning hozirgi moliyaviy holati ham turtki bo'lishi mumkin. Eslatibdamiz, avvalroq Chelsea va Newcastle jamoalari futbolchi transferga qiziqayotgani haqida xabar bergandik. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziq bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.